Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning muborak hadisi shariflari: "Innal quluba tasla'u kama yasla'ul hadid." Faqila ya Rasululloh va ma jila'uha? Qal: tilawatul Qur'ani va zikrul mauti. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan hadis rivoyat qilinadi. Albatta qalblar zanglaydi, xuddi temir zanglagandek dedilar. Sahobiy ikromlar: "Ya Rasululloh, u zanglagan qalbni nima bilan tozalaydi? Uni jilosi nima?" deganlarda ikki narsani aytdilar: Allohning kalomini o'qish va o'limni eslash dedilar. Qalbni oqartiradigan, qalbni nurlantiradigan ikki narsa bor ekan: Qur'on o'qish va hamda o'limni eslamoq. O'limni eslash, Allohning oldiga borish, qabrga kirish, so'roq savol bo'lsa, holim nima bo'ladi? Men o'tgangi gunohlarimga tavba qildimmi, qilmadimmi degan tashvish hammamizda bo'lishlik kerak ekan.